Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan yana men bugun Apex Gamer va bizni boshladik do'stlar. Xo'p do'stlar, bugungi o'ynaydigan o'yinimiz Ice Cream 5 o'yini o'ynamiz, aldamishni harakat qilamiz do'stlar. Xo'p do'stlar, videoni ko'rsatgan va kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz chiqmasin. Xo'p, bizni boshladik. Do'stlar, kelajakda bo'lib o'tgan safar Ice Cream 4 o'yinini o'ynadik va yutdik. Ishlarda bo'lsa o'shanda 3ta bola quvurdan tushib ketuvdi. O'sha quvurdan tushib ketgan boladan bittasini rolini o'ynaymiz akara. Ya'ni o'sha achkali bolani. Ana, tog'a jahllar chiqyapti qo'yib yuborganiga. Boshlaytib qo'yaman akala, o'yinda bakli bo'lishi mumkin. Nimagadir o'yinda bakli ko'p. Ana, tunneldan tushyapti. Ochishadi, ana. Achkali bola. Chuchuriyu. Ana. Xo'p, endi akala o'yinni tushuntirib qo'yishim kerak. Hozir biz o'sha tunneldan tushib qoldik-ku. Endi shu Mike, ya'ni o'sha achkali bola, u J birinchi o'rtog'imiz oldiga tushishimiz kerak mana. Mana bittimda tushishimiz kerak mana Center Upravleniya. Bu yerga tushish uchun mana bitta va 3ta naqa kerak bo'ladi. 3ga aylantiradigan qizil, ko'k, yashil kerak bo'ladi. Shulardan keyin o'xshaydi. O'sha hisobiga shunaqa turchkalardan topish kerak. O'zingizlardan so'rasak kerak. Yaxshimisizlar, tuzimsizlar? Ishlab ketyaptimi? O'zingizdan so'rasanglar yaxshi, rahmat. Maktabga borib yuramiz. Mana akalar topildi. Akalar, aytib qo'yaman. Ko'zingizga ko'rinmasdan tangim yoqib yuramiz akalar. Nima dedinglar shu gapga? Nechta o'tkazib o'tolmadimmi? Qaraq o'tsa bo'lar. Mashga kirib qoladim deb o'tgan safar. Mayli, nima qilaman? O'lmasam. Xudo xohlasa. Xohlamasa o'ynarmidim, to'g'rimi? Xo'p. Qo'yamiz, itortamiz. Yaxshi. Zo'r. Olamiz. Ey, qo'yamiz. Tizib olish kerak aytmoqchi. Ukala, hozir nima yasaymiz? Selan qayasaymiz? Mikrolovkali, anu mikrolovkali pistolet okala. Nam tishim yo'q. Alo. Elimizga okala taxta kerak. Hech kim yo'q, biz hamma narsani eplab tashlasa bo'ladi, lekin u terpillalar bu safar kuchaygan. Ye? Taxta qani? Pullar qani deydi-yu? Taxta qani? Mana nega okala. Oldik, ana endi hozir o'shatga bor. Voy voy voy. Ko'rmadi. Xudoga shukr, ko'rmaganiga shukr. Tepaga chiqamiz, buni ko'rmasin. Tog'ani chaqiradi. Antika. Yaxshi, yugurdik. Xo'p, endi mana bu yerdan mikrolovkani olamiz. Balaroqni ochish kerak-da. Ko'rmadi. Ishimiz. Tushdimi? Aslida okala. Faqat pastga tushsak bo'ldi. Chiqil, yo'limizdan chiqib qolsa bo'ldi-da. Assalomu alaykum deb. Hozi. Kirisa deb okala bo'ldi. Shuni nagli sotadi. Nima qilayin sotsa bo'ldi. Abba. Amatta yo'q ekan. Anaqa bo'lish kerak akala. Shanu. Anaqa bordi, ruchka. Qizil ruchka. Shu bo'lish kerak. O'tib ketayotgan ekan loy. Ko'rib qolish mumkin-da akala, vashshe ko'rib qolsa-chi. Anu bug bo'ldi-da, tog'i ko'rib qolganda joyda qotib qoldi. Bir xil ishlarni qila olmayapman. Tog' qotib qolganiga. Alo. Ay, yaxshi. Ana akala, mikrolovka pushka tayyor. Endi. Bismillahirrohmanirrohim.
Vel. Krise. Tirpille. Kile de az tağa indi. Otamız. Okeyle açıldı. İyametten. Yeşile ne kadar buruç ki. İçi de muz kıp oylayan de. Olamasın da. Kata gelerken tağa kızık olma. Şuna payda olup kaladı. Şuna kağıt da çöldü. Şöyle korunup koymasa bol de kuzi ki yani ben. Ben böyle lay tağa ne kadar çok olmasa ki yani Utu aldık. Dedi. Okey lan bitta par qareli par anu qayno. Shuning hisobiga muzni qo'yib yuboramiz. Bu o'sha muzni eritamiz. Ungacha shu ishlarni qilib olamiz. Xo'p, anu endi bizga anaqan topishimiz kerak. Temir topishimiz kerak, temir. Am tugulish kerak edi, lekin qayerga ketibdi? Abdiyom aka. Menga temir kerak tog'ala. Amin aka. Ko'ramiz. Tog' yo'qmi? Tangim yo'q. Tangim. Yo'qmi? Amatdan kelarmikan? O'shatdan keladigan o'xshatdi. Mana nazarimda. Xo'p, endi bilib qoladi. Bilib qoladi. Amtiyoq qo'ylar kela. Ashtiyoq qo'yish kerakdi. Ana musorli anaqa. Musor yoqib qo'ydik. Nima yoqib qo'yding sizlar? Keyin bilib olasizlar. Qamaran seni deb qo'ysam bu yemaydi-yu. Vel. Ve kurmamız mayda de bulayım. Kaptı bu sen mayla ki. Yine ne kadar topuş gerek yok gele. An turbanı. Ruçkanı. Turbadım ben. Hemen yok yok gele. Resni vintel uşanı. Hop indi. Toka anık geledi. Dolayı ki hem işten kabulük. Kese. Aşı farkı yok. Hop. Bot götürüp alış kerak edi. Ish qilib tutolmasa bo'ldi de. Axir kirik. Huh, bilganim qarayotdi. Qatga. Tug'ilish shartmi endi? Men qarayotganga o'xshaysan. Bo'laqa. Ana yaxshi. Hamda sekin yokila chek qo'yamiz. Ketardigi hozir ko'rib qoladi. Rob endi sekin orqasidan yuramiz yokila. Va to'g'ri yur. Hamda ketaman. To'g'ri yurar ekan yaxshi. Sog' bo'l. Xo'p, endi qiladigan ishimiz yokila. Endi yokila nima qilamiz bilasizlarmi? Endi yo'g'i bizga hech nima qilmaymiz, o'rtog'imiz qiladi. Kim o'rtog'imiz? J o'rtog'imiz anu. Menami. Obamiydi. Ene. Hamishdan qibo'lmaydi. O. Menamni bosamiz. Vazvani tushdi J ga. J. Ene. Are you okay? Perfect. Now leave it to me. Ene, okay. O'rtog'i esingizda bo'lsa, mana shu tanu. Am knopkani bosib qutqaruvdi. Endi nima qilish kerak desanglar, eng og'ir ish shunga yuklatilgan yana. Har doimgidek. Bu bola bechara sho'rli, endi nima qilish kerak? Buy. Nashdi ekanmi? Burnimizni tegdi ekan aka. Nimada deyman aka? Unaqa kerak yo'q kelib bizga anu. Marojniyni idish kerak. Marojniy. Evet. Tirpilla qilmasa, tirpillachilik qilmasa bo'lmaydi.
tutup kaladım terbiyeciyle. Utanamıza göre tez. Evet. Ab in de. Evet. Tez katlıydı. Anu emin. Az anık toğa geledi. Bugün kemestik hareket kalacak. Maqsad bo'ladi birinchi. Mayli, hamki qo'yib turamiz akalar. Birinchi muhim ish qolish kerak. Muhim ish bu emas. Hatto chiqib olmaymiz shuni. Aliyo. Mashinani o'zi ham bir asr ana qilasmi deyman-da? 1 yil tug'ilasmi deyman-da? Bizaga akalar endi ruchka kerak. Ruchka. Merhaba kere uçke. Olağımız uçke ana. Uçke koyu diyen joy var. Uçke koyu şere. Bu yam. Vahşiydi o kere. Sal tizleştirse bol ardı eşülen yam. Bir tomonda tizleştiriş kere diyeyim ben. Bir tomonda. Az o kere. Şüphe tut gitemiz. Osamız. Oturup bana tipege çıkamız. Yapas. Tipege yapas. Pastga ekan. Pastga tushdik, ochamiz. Hop, qattano dumbul. Tushamiz. Ochib qo'yamiz. Ayni. Endi bemalol chiqsak bo'ladi. Chiqib, hozir glavni ish qildik. Faqat endi anu nishonu marojning idishiga moy to'ldirish kerak ekan, moy. Moy to'ldirish kerak. Ah, qo'yib. Chek qilamiz. Va, namchi endi yo'q. Ko'rsiladi, tez-tez ana kesib bo'lardi, o'tirib olardi. Nima qilish kerak bilasizmi, akala? Hozir kichkinagina o'yini bor, shu mana shu o'yinni. Hamma o'zi qo'rqinchli o'yinlarning kichkinagina o'yini bo'ladi. Karochi. Hozir o'tmasin. Ketdik. Katta esa qilamiz, karochi, hozir qo'limizda 30 ta anaqa qopdan bor. 30 qop mana tozalaydigan. Ko'chi tozalaydigan. U anu anaqa qop boshimiz kerak, ventilyatorga anaqa qilib. Anaqa qilib yorlaydi. Ya shaqalay olib ketamiz aka. Yaxshilab mana orqamdan ko'rib olinglar, nobod o'ynamoqchi bo'lganlar. Chunki o'borish qiyin. Bir xil joylardan taxtalar tu anaqa qilib qo'ygan. O'tdan o'tolmaydi bu. Qo'llarim och. Yaxshi. Yana keturamiz. O'shatga qarab otamiz. 18 ta qopdi. Otamiz. Pastga. Chunki bitta chelak bor-da, chelakdan o'ta olmaydi u. Ana. Bunda qilib keladi, hozir mamnaq keladi. Mana yami tepani tozalayman deb tozalaganda biz ventilyator tortib ketadi buni. Mana ham tortib ketadi ham biz. Terpillarni keyin burnidan tushib qol, burni tushib qoladi buni. Temir burni bizga kerak buni. Dum tomologini burnini ko'rasam, shu yerga hozir ko'rasizlar. Bo'ldi, yutdik. Endi hozir ko'rasizlar, endi. Ardotdi. Ene. Abi. Gördüğüm ana burnu düştü. Şu burnu ne olsun kerak? Toş. Şu bize kerak. Endi ham tortsak ham bo'laveradi abla. Ene. Bize kerak emas deng. Hozir mana bitta temirini qilib bor. Yomon deyishdi mashina. Mana terpillarni kuyib, erib ketgani. Olovli joyda ishlayotgan deb shunga ko'rinmasligi kerak ana u ana. U ana ishlayapti. Shunga ko'rinmasdan harakat qilishimiz kerak. Moy qatdan olamiz desanglar, moy olish juda ham oson. Endi kelib turib. En avvalda yo'q edi. Tez ketib qolmasin. Avtobus marshrut ketib qolmasin. O'tir. Bo'lib ketdi. O't qizib yordim kerak ana tez boshimiz. Bu yo'g'iga baribir ishlim kerak emas-da. Tushib olamiz.
Endi chiqib yo'q, chiqmas ekanmiz, uchorkanmiz. Adashim bor. Tijoga moyoq qizib. Hozir mana. Qattan ko'rmayapti yaxshi. Ko'rmagan yaxshi. Yamki moyoq qizamiz yana. Ene endi buriladi. O burilmasdi de. Yo'l. Ay, yuragim tushib qoldi. Yuragim tushib qoldi mana. Bo'l, shunaqa ham bo'ladimi? Ovolamiz, ana hozir tog'a kelib qolmasin, yana tez-tez bo'lish kerak. Hamki solamiz. Bo'ldi. Bo'ldi endi. Ar yana ana ichkari o'rtog'imizga qaytamiz. Bo'ldi. Tugadi mana bu o'rtog'imiz ishi. Endi 6-chi qismidan Semiz o'rtog'imiz rolini o'ynaymiz. Unga ham endi shu kamida 30 talak endi, okay, 30 talak yig'inglar. Mana ham sochani qo'llab-quvvatlanglar deyman-da. 50 ta qilib qo'yamiz, 60 tacha. Ha bo'ldi ana. Jobimizga qaytdik. Chek, shunda qoplaymiz. Bo'ldi. Telefon qilamiz. Hammasi zo'r, yog'i senga qoldi deymiz, o'tkazib olamiz. Bo'ldi. Ana nami parla ketdi, boyana qildi-ku kranni. Aylantirdi-ku shuning hisobiga. Hozir olamiz. Bo'ldi, o'yin pashti tugadi okala. 1-2 ta yo'q kish qoldi. 1-2 ta. Yo'q kish, biz uchun yo'q kish. Qolganlar endi qiyin shoqir, biz uchun yo'q kish. Hozir chiqib olamiz. E chiqmi yo'q? Yaxshi chiqmi yo'q? Bosamiz. Knopkani chiq. Ana chunki amitda mana bu temir anaqa bor-da, ana ko'kani. Magnit tortib oldi. Hozir chiqib ketib qo'yaradi hozir. Ana ko'rdinglarmi? Bunaqa o'ynash uchun kalla kerak, kalla. Bo'ldi. Hammasi tayyor, faqat ruchkalarni qo'yib, to'g'ri burasak bo'ldi. Yaxshi. Bulut. Yaxshi. Ketdi. Xo'p, endi hatto yo'q, o'tib olish emas. Hatto o'tib olish kerak. Izvorda okela shular ham bor-u. Mayda bezorlar. Hatto o'tib olish kerak ekan. O'tmas mana bitta. Ha, bu o'tib oldik. To'g'ri joyga o'tibmiz okala. Bu tomonga. Yo'q, bu tomon. Eh. O'tvasin mayli endi. Kichkinalarga izzat qilish kerak deyshadi-yu. Voy. Voy. Men bunga izzat qilaman desam. Nito ish qildi-yu. Voy. Tushunmadimmi? Adashib qoldimmi? Aya bo'ldi. Namit ketchuk i bitta o'shani yashillik qo'ysak bo'ldi. Ya, namitki. Bu tomonga. Mana. Qayrildi. O'sha labirint to'kela. Ha, bo'ldi. Namitki. Chok, prinsham kukka. Endi yashil. Yaxshi endi bu. O, yaxshi. Tort. Bo'ldi. Mustalida. Shub qilib chiq ketdi hozir boshlaydi. Ana. Hey. O'yinni tugatishimizdan oldin kanalga obuna bo'lib qo'yishingizdan chiqmasin do'stlar, ketdi. Bo'ldi. Buni ham ikki okela yorib tashladi okela. Ana. Ana okela. Ko'rishdi bir-birligi bilan. Yeah.
Let's rescue the others. Endi qolganlarni qutqaramiz deyshot. Ke, qolganlarni qutqaramiz. There's a lot of food. Mana okele, mashqgacha ko'rganlarga rahmat. O'yin shotgacha, o'yin shotda to'xtaydi. Shu qismi shotda to'xtaydi. Yana 6-7-chi qismi bor hali. Bizdan 6-7-chi qismni kutib turibdi. 8 yaqinda chiqar ekan, 10 gacha xudo xolisa 6 bilan 7 ni o'ynab, keyin 8 ni kutib olamiz okele. Video yoqqan bo'lsa kanalga obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosib, videoga like bosib, shestdan chiqmasin do'stlar. 6-chi qismini kutayotgan bo'lsanglar, kommentariy yozib, shu like bosib, 30 ta like yig'inglar okele, 25 ta mayli. 25 ta like okele. Yig'ib qo'yiling. Aslida 4 videomiz 2000 ta odam ko'ribdi, 28 tacha like o'tdi okele. Easy ku, 28-25 ta like. Mana sizlar bilan bugun Apex bo'ldim, hammaga xayr, hammaga omad.